Toshkentda 10 yoshli qiz yiqqan pullarni masjid qurilishi uchun ehson qildi. Ma'lumki, bugungi kunda binolari eskirgan, tor masjidlar yangi imkoniyatlar darajasida ko'plab namozxonlarni sig'dira oladigan holatda yangitdan qurilmoqda. Xalq hashari qolaversa, ixlosi baland ko'ngilli insonlarning qishli suronli kunlarda ham olib borayotgan mehnatlari bilan joylarda munavvar masjidlar qad ko'tarmoqda. Bu borada hamma harakatda imkoniyati yetgancha Allohning baytiga ehson qilib, oxirati uchun savob ishlab olish ilinjida. Yaqinda Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi 10 yoshli qizcha Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida yangi qurilayotgan Dorilomon jome masjidi uchun o'zining maxsus idishchasida yig'ib qo'ygan barcha pullarni ehson qildi. Bu haqda masjid imom xatibining Facebook tarmog'idagi sahifasida e'lon qilindi. Maxsus video orqali bu haqda tarmoq foydalanuvchilariga e'lon qilinib, idishcha ichidagi pullar miqdori sanaldi. Bu albatta kattalarni ham o'ylantiradigan holat. Yoshgina qizaloqning maktab va boshqa xarajatlar uchun ota-onasi bergan pullarni yig'ib, barini Allohning bayti uchun olib kelib berishi insonni ta'sirlantiradi, deydi Abdulhamid Jumanov. Darhaqiqat har qanday iymon egasini ta'sirlantiradigan voqea. Yoshgina bir qizaloq ko'plab katta insonlar qilmaydigan ishni qilmoqda. Allohning bayti uchun o'zidagi bor budini, ya'ni ko'p vaqtdan beri asrab yig'ib kelayotgan pullarni hadya etyapti. Tengqurlari yiqqan pullarga o'zlariga yoqqan o'yinchoq yoki boshqa buyumni olayotgan bir vaqtda u esa oxirati uchun sarfladi. Aqli yoshli emas, boshda, deydilar. Qizaloqning bu ishi esa ko'plab xayru saxovatdan g'ofil yurgan katta odamlar uchun ibrat bo'lsa ajab emas. Xorazmlik qahramon yigit Rossiyada qiyin vaziyatga tushib qoldi. Qishning qoq chillasida bog'otlik 21 yoshli Yoqubboy Do'smetov o'z jonini xatarga qo'yib cho'kayotgan ayolni qutqarib qolgani haqida aytilgan edi. Yaxshigina shov-shuv bo'lgan mazkur voqelik sabab Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yigitga ish taklif qilib kelgani, biroq ungacha xaloskor tirikchilik uchun Rossiyaga ketganidan ham xabaringiz bor. Ayni paytda Rossiyada bo'lib turgan Yoqubboy 26-yanvar kuni qornida paydo bo'lgan qattiq og'riqdan kasalxonaga tushib qoldi. Maxsus tekshiruvdan so'ng zudlikda jarrohlik amaliyotini boshdan kechirgani aytilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, 10 yil avval appendisit tashxisi bilan jarrohlik stoliga yotishga majbur bo'lgan yigitning ko'richagi o'rni qattiq yallig'langan va yiring to'plana boshlagan. Natijada Krasnodar o'lkasi markaziy shifoxonasi jarrohlar uning 15 sm uzunlikdagi ichagini kesib tashlashga majbur bo'lishgan. Hozirda bemorning holati ancha yaxshi, biroq yaqindagina Rossiyaga ishlagani kelib, hali biror yumush boshini tutishga ulgurmagan yigitning moddiy ahvoli qanday bo'lishi ma'lum. Xullas, kutilmagan ko'ngilsizlikdan hamyurtimiz ancha qiyin vaziyatga tushib qolgan. Krasnodar o'lkasidagi hamyurtlarimiz va boshqa savobtalab insonlar yurtdoshlarimizga imkon qadar yordam bersalar, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Shvetsiyada islomofobiya Qur'oni Karim yirtib tashlandi. Shvetsiya kasalxonalaridan birida namozxonada islomofobiya xuruji qayd etildi. Noma'lum kishi yoki kishilar bu yerda Qur'oni Karimni yirtib tashlagan va devorlarga haqoratli so'zlar yozgan. Politsiya hodisa yuzasidan surishtiruv boshladi. Anadolu agentligi xabarida aytilishicha, mazkur namozxonada 7 oy oldin ham xuddi shunday holat kuzatilgan edi. O'shanda ham Qur'on sahifalari yirtilgan, namozxona devoriga Islom va Muhammad alayhissalom haqlariga xunuk so'zlar yozilgan. Turli ranglar partiyasi yetakchisi Mikail Yuksalning aytishicha, namozxonadagi hodisa mahalliy musulmonlarni xavotirga solgan. Menga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda, kasalxonaning o'sha qismida kuzatuv kamerasi yo'q ekan. Agar kamera bo'lganida hujumchilarni ushlash mumkin bo'lar edi. Mutasaddilar u yerga tezroq kuzatuv kamerasi o'rnatishi kerak, deydi Yuksal. Samarqandda mol bozorida narxni kelisha olmagan sotuvchi xaridorning boshini urib yordi. Payariqda mol bozoridagi sotuvchi va xaridor o'rtasidagi janjal kelib chiqdi. Qayd etilishicha, voqea 13-yanvar kuni taxminan soat 8:30 larda sodir bo'lgan. 27 yoshli fuqaro Payariq tumanidagi mol bozorida 25 yoshli fuqaroga qoramol sotayotgan vaqtida uning narxi yuzasidan tortishib, o'zaro janjallashib qolgan va qattiq jism bilan uning bosh qismiga zarb bilan urgan. Oqibatda fuqaro tan jarohati olgan va Payariq tuman markaziy shifoxonasiga murojaat qilgan. Sudga oid tibbiy ekspertizaning xulosasiga ko'ra, fuqaro og'ir tan jarohatlari olganligi ko'rsatilgan. Holat yuzasidan 23-yanvar kuni Payariq tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Qashqadaryoda odam o'ldirishda gumon qilinayotgan ichki ishlar boshqarmasi xodimlari qamoqqa olindi.
Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida yashovchi 32 yoshli erkak 22 yanvar chorshanba kuni yashash uyidan tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib ketilgan. 23 yanvar payshanba kuni esa ichki ishlar bo'limidan murdasi chiqqan. Bu haqda ommaviy axborot vositalariga xabar bergan marhumning yaqinlariga ko'ra, fuqaro ichki ishlar boshqarmasi xodimlarining kaltaklashi oqibatida vafot etgan. Marhum yaqinlaridan Bahodir Xoliqovning aytishicha, marhum Langar qishlog'ida o'g'irlanayotgan chorva mollari o'g'irligida gumon qilingan. 22 yanvar kuni soat chamasi 17:30larda marhumning uyiga borgan ichki ishlar bo'limi xodimlari uni tuman ichki ishlar bo'limiga olib ketgan, deydi Bahodir Xoliqov. Ertasi kuni esa uning vafot etgani ma'lum bo'lgan. Marhumning akasi Shuhrat Abdurahmonov ukasini olib ketgan xodimlar 4 nafar kishi bo'lganini, ammo ukasi nima sababdan olib ketilayotganini aytishmaganini bildirgan. 4 nafar ichki ishlar bo'limi xodimi uyga keldi, deydi Shuhrat Abdurahmonov. Ularning 3 nafari formada edi, 1 nafari esa fuqaro kiyimidagi xodim edi. Mahalla idorasiga olib boramiz deyishdi. 23 yanvar kuni soat 11lar atrofida esa mahalla raisi Usmon Abdurahmonov kelib, ukam ichki ishlar bo'limida vafot etganini aytdi. Qarindoshlarining ta'kidlashicha, marhum mol bozorida chorva mollari oldi-sotdisi bilan shug'ullangan. Shuhrat Abdurahmonovning aytishicha, Langar qishlog'iga borgan prokuratura vakillari marhumni ichki ishlar bo'limi xodimlari urib o'ldirganini aytib, 2 nafar xodim qo'lga olinganini ta'kidlagan. Qashqadaryo ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati mazkur holat o'rganilayotganini, keyinroq batafsil ma'lumot berilishini ma'lum qilgan. Eslatib o'tamiz, 23 yanvar payshanba kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida Chiroqchi tumani ichki ishlar bo'limi rahbari Fazliddin Yusupov tumanning Langar qishlog'idagi mol o'g'irligida gumon qilinganlar to'dasi qo'lga olinganini aytib o'tgan edi. Qalbaki pullarni yarim qiymatida o'tkazishga uringanlar qo'lga olindi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati mahkamasi huzuridagi departament ma'lumotlariga tayanib, ommaviy axborot vositalari ma'lum qildi. Departamentning Andijon shahar bo'limi Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro 9 dona 50 ming so'm qalbaki kupyuralarni 225 ming so'mga sotgan vaqtda ashyoviy dalil bilan ushlangan. Holat yuzasidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda fuqaro qalbaki pullarni jinoiy sheriklari bilan oldindan til biriktirib, Xo'jaobod tumani Amir Temur ko'chasida joylashgan xonadonda rangli printer yordamida yasashgani ham aniqlangan. Qalbaki pullarni ishlab chiqarishda foydalanilgan jihozlar ashyoviy dalil sifatida olingan. Ayni paytda ixtirochilarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov ishlari jadal olib borilmoqda. Samarqandda Green Card yutib bermoqchi bo'lganlar fuqarolarni 8 ming dollarga tushirdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamentining xabar berishicha, Samarqand 2019-yilning 2-iyun kuni fuqaro AQSh davlatiga ishga yuborish uchun Green Card lotereya o'yinida yutib, 6 oy ichida viza olishga va'da bergan. U bu xizmati uchun fuqarodan 5800 AQSh dollari miqdorida pullarni olgan va bugungi kunga qadar bergan va'dasini bajarmay, pullarni o'z ehtiyojiga sarflagan. Bundan tashqari fuqaro Samarqand tumanida yashovchi 24 yoshli fuqaroni ham shu usul bilan aldab 2019-yil 29-iyul kuni 2,5 ming AQSh dollari miqdoridagi pullarni olib bergan va'dasini bajarmagan. Shu tariqa firibgar jabrlanuvchilarga jami bo'lib 8300 AQSh dollari miqdorida moddiy zarar yetkazgan. Xabarda aytilishicha, mazkur holat yuzasidan Samarqand tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qashqadaryoda o'z xotinini olov ichida qoldirgan erkakka nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bosh prokuratura matbuot xizmatining xabar berishicha, Qashqadaryoning Mirishkor tumani Qumbagi mahallasida yashovchi Bahromovning yashash uyida yong'in sodir bo'lgan. Buni o'z vaqtida ilg'agan xonadon sohibi turmush o'rtog'ini uyg'otib, xavfdan xabardor qilish barobarida xonadan olib chiqish choralarini ko'rmay, o'z jonini asrash bilan cheklanadi xolos. Natijada olov ichida qolib ketgan ayol voqea joyida vafot etgan. Bosh prokuratura matbuot xizmatiga ko'ra, holat yuzasidan o'shandayoq Bahromovga nisbatan Jinoyat kodeksining 117-moddasi 2-qismi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgandi. Biroq tergov jarayonida yangi holatlar ochilishi natijasida kuni kecha e'lon qilingan ayblov Jinoyat kodeksining 117-modda 2-qismidan 97-moddaning 2-qismiga qayta malakalandi. Demak, holat o'ta jiddiy. Shu bois Bahromovga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan.
Sherali Jo'rayev: bugunimiz xuddi Navoiy va boyqarolar zamoniga o'xshaydi, go'zal ishlar boshlangan. O'zbekistondagi hozirgi vaziyat, hozirgi o'zgarishlar xuddi Alisher Navoiy va Husayn Boyqaro zamonidagi ko'tarilish davriga o'xshaydi. Bunday fikr Prezident Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisga murojaatnomasidan so'ng O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev tomonidan bildirildi. Uning qayd etishicha, Prezident murojaatnomasida dunyodagi eng pokiza gaplar aytilgan. Ko'hna adabiyotimizni, hadis ilmini o'qimay qo'ygandik, eng pokiza ishlarimizni qilmay qo'ygandik, qadriga yetmayotgandik. Bu yerda gap Hazrat Buxoriy, Alisher Navoiy va boshqa ulamolar haqida ketyapti. Biz ularni o'rganishimiz kerak. Hazrat Navoiy bilan Husayn Boyqaro aka-ukadek katta bo'lgan, 15-20 yil birga darbadarlikda yurgan. Husayn Boyqaro taxtga o'tirgach, Samarqanddan Alisher Navoiyni olib kelgan. Keyin menga vazir bo'lasiz va boshqarasiz deb umrining oxirigacha birga bo'lgan. Ba'zi kitoblarda ular bir-biriga dushman qilib ko'rsatiladi. Aslida unday emas. Ular yurtni boshqargan davrda Alisher Navoiy va Husayn Boyqaro zamonida go'zal ishlar boshlangan. Madaniyat, san'at, din hammasi go'zal darajaga chiqqan. Ko'chalar, masjidlar qurish, yetim va bechoralarga qarash rivojlangan. Bugungi kunimiz ham xuddi shunga o'xshaydi, deydi Sherali Jo'rayev. Avvalroq Sherali Jo'rayev O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovning madaniyat vaziri etib tayinlanishini olqishlab, u o'ziga qo'yilgan vazifani uddalay olishini ta'kidlagan haqida xabar qilingan edi. Afg'onistonda yo'lovchi samolyoti halokatga uchradi. Afg'onistonning Ariana Afghan Airlines aviakompaniyasiga tegishli yo'lovchi samolyoti halokatga uchragan. G'azni gubernatorligining vakili Arif Nuriyning aytishicha, hodisa G'azni viloyatining Dehyak mintaqasida yuz bergan. Rasmiy Qobulning qayd etishicha, samolyot halokatga uchraganda Tolibon nazorati ostida bo'lgan. Boshqa tafsilotlar aniqlanyapti. Bill Gates Xitoydagi koronavirus bilan kurashishga $5 million ajratdi. Amerikaning Microsoft kompaniyasi asoschisi Bill Gates Xitoydagi yangi koronavirus bilan kurashish jarayonini qo'llab-quvvatlash uchun o'z xayriya jamg'armasidan $5 million ajratdi. Bill va Melinda Gates jamg'armasi ushbu masala bo'yicha xitoylik hamkorlar pnevmoniyani bartaraf etish faoliyatida ishtirok etadigan xususiy va jamoat tashkilotlari bilan faol hamkorlik qilmoqda. Ajratilgan mablag'lar infeksiyani yuqtirganlarni aniqlash, ularni karantin va davolash uchun joylashtirish va virusga qarshi emlashni jadal rivojlantirish uchun ishlatiladi. Biz ushbu kasallikning tarqalishidan chuqur tashvishdamiz va pnevmoniyaga qarshi kurashda birinchi o'rinda turuvchi insonlarga samimiy hurmat bildiramiz, deydi Gates jamg'armasining Xitoy filiali direktori. Uning so'zlariga ko'ra, xayriya tashkiloti Afrika mamlakatlariga qit'ada yangi turdagi pnevmoniya tarqalish xavfini nazorat qilish va minimallashtirish bo'yicha profilaktik chora-tadbirlarni amalga oshirishda yordam berish uchun ham $5 million ajratadi. Eslatib o'tamiz, Xitoydagi koronavirus qurbonlari soni 80 kishiga yetdi. Mamlakatda koronavirusning birinchi tashuvchisi yovvoyi hayvonlar bo'lgani e'lon qilindi. 27-yanvar kuni Butunjahon Sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori koronavirusni muhokama qilish uchun Xitoyga yo'l oldi. AQShda ham koronavirus bilan kasallangan 5 ta holat aniqlandi. Fransiya va Yaponiya Uxan shahridan o'z fuqarolarini olib chiqib ketayotgani ma'lum qilindi.